2020 yil noyabr oyi holatiga jarimalar miqdori bilan tanishing. Xavfsizlik kamarini taqmaslik 111.500 so'm qilib belgilandi. Telefondan foydalanish 669.000 so'm. Televizordan foydalanish 223.000 so'mdan 446.000 so'mgacha qilib belgilandi. Tezlikni oshirish 223.000 so'mdan 5.575.000 so'mgacha. Qizil chiroqda o'tish 111.500 so'mdan 1.115.000 so'mgacha qilib belgilandi. To'xtab turish qoidasini buzish 669.000 so'mdan 3.345.000 so'mgacha. Transportni hujjatsiz boshqarish 223.000 so'm. Sug'urtasiz mashinani boshqarish 223.000 so'm. Nosoz transportdan foydalanish 669.000 so'mdan 1.115.000 so'mgacha qilib belgilandi. Mas haydovchiga transportni berish, transport vositasini boshqarish huquqidan 2 yildan 3 yilgacha muddatga mahrum qilib 25 barobar 5.575.000 so'm jarima to'lanadi. Maslikni tekshirishdan bosh tortish, transport vositasini boshqarish huquqidan 1 yil 6 oydan 3 yilgacha muddatga mahrum qilib 15 barobar 3.345.000 so'm jarima to'lanadi. Mas holatda mashina haydash, transport vositasini boshqarish huquqidan 1 yil 6 oydan 3 yilgacha muddatga mahrum qilib 25 barobar 5.575.000 so'm jarima to'lanadi. Avariyadan keyin qochib ketish, transport vositasini boshqarish huquqidan 2 yil muddatga mahrum etishga yoxud 15 sutkagacha muddatga ma'muriy qamoqqa olishga sabab bo'ladi yoki 30 barobar 6.690.000 so'm jarima to'lanadi. Piyodalar yo'lakchasidan yurish 111.500 so'm. Signal va fara qoidasini buzish 223.000 so'm. Oynalarni qoraytirish ruxsatnomasiz tonirovka 5.575.000 so'mdan 8.920.000 so'mgacha. Temir yo'ldan o'tish qoidasini buzish 669.000 so'mdan 1.115.000 so'mgacha qilib belgilandi. Avariya holatini keltirib chiqarish 233 so'mdan 4.333 so'mgacha.